بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bugungi suhbatimizda avvalgi Alloh subhanahu va taoloning xulqi bilan xulqlanish borasidagi silsilani davom ettirib, Alloh taoloning afu deb nomlangan ismi sifatidan mo'min musulmon bandalarning nasibasi to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda ojizona bir urinib ko'ramiz. Mashhur sahih hadisda Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlaridan 99-tasi zikr qilingan hadisda Allohning afu ismi ham bor. Allohning go'zal ismlaridan bir ism bo'lmuş bu ismni ulug' afu qiluvchi, kechiruvchi deb tarjima qilinadi. Afu, afu. Afu so'zidan olingan bo'lib, kechirish, o'tib yuborish, o'chirish ma'nolarini bildiradi. Ruhiy tarbiya ustozlari afu so'zini ta'rifida aytadiki, aybdorni jazolashga qodir bo'lib turib, jazolamay o'tib yuborgan yuborishni afu deyiladi. Aybdor bor. O'ziga nisbatan zulm qilingan shaxs mazlum aybdorni jazolashga qudrati yetib turibdi. Aybi uchun jazolash imkoni to'la to'kis, lekin o'zini ana shu haqqini olishdan voz kechadi-da aybdorni jazolamasdan tark qiladi. Ana shuni afu deyiladi. Bu sifat madh qilingan sifatlardan bo'lib, har bir mo'min musulmon banda uni o'zida kasb qilishi lozim olobuddir. Afu birovni kechirish ekan, jazolamaslik ekan, gunohini o'tib yuborish ekan. Bu afu bilan mag'firatni orasida nima farq bor degan savol tug'iladi. Mag'firat so'zi ham bor. Mag'firat ham kechirish, o'tib yuborish deb tarjima qilinadi. Afu bilan mag'firatning orasida nima farq bor desa, aytiladiki, mag'firatda aybni butunlay kechib yuborish bilan birga uni ustiga mukofot ham beriladi. Aybni kechiladi, mukofot beriladi. Bu ishni Allohdan boshqa hech bir zot qila olmaydi. Afuda esa gunoh demak kechirilishi mumkin, lekin savob berishi yo'q. Chunki buni banda qiladi. Alloh ham qiladi, lekin bandani qilishiga nisbat beradigan bo'lsak, ana kechirilishi bilan birga savob berishi yo'q. Alloh ham shu, kechirganda savob bermaydi. Mag'firatda ham gunohni kechiradi, ham savob beradi. Afu jazolashdan oldin bo'lishi ham mumkin, keyin bo'lishi ham mumkin. Mag'firatda esa jazoni umuman o'zi yo'q. Jazolash degan gap yo'q, bir yo'li kechib yuboriladi. Ana farq mana shunda. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda siz bilan biz mo'min musulmon bandalarini ana shunday imkonimiz bo'lgan paytlarda afu qilishga chorlagan, o'zimizga nisbatan zulm qilgan kishilarni kechirish, o'tib yuborish, ularni iqobga olmaslik, ularga ya'ni javob yomonliklari qilmaslik ma'nolarini
Qur'oni Karimda keng targ'ib qilgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Xudil afwa va amur bil ma'ruf va a'rid anil jahilin. Alloh taolo bu yerda amr qilyapti. Afvni ol, tut. Ya'ni tutganing afv bo'lsin. Doim sanda tayyor tursin, qo'lingda tursin. Qachon afv qilish fursati kelsa, darhol afv qilishga tayyor holing bo'lsin. Va amr bil ma'ruf. Ma'ruf ishlarga odamlarni buyur. Doim yaxshilikka chaqir. Hammani ma'ruf ishlarini qilishga chorla. Va johillardan yuz o'gir. Johillar bilan teng bo'lma. Ularni saviyasiga tushma. Ular mabodo johillik qilib qolsa, e'tibor berma, yuz o'girib ketaver. Ba'zi bir ulardan sodir bo'lgan johilliklarni kechirib yubor. Ana mo'min musulmon odamni bo'ladigan munosabati o'zini tutishi mana shu xilda bo'lish kerak ekan. Afvni doim mahkam tutsin. Imkoni bo'lganda amri ma'ruf qilsin, odamlarni yaxshilikka buyursin va johillardan yuz o'girsin. Johillarga teng bo'lib ular bilan talashib tortishmasin, janjal qilmasin, urdi-surdi qilmasin. Ana shunda yaxshi bo'ladi. Johilga o'zlari teng kelib, o'zlarini obro'sini to'kishmasin. Alloh subhanahu va taolo afu qilish katta bir maqom ekanligini, jannatga olib boradigan ulug' ishlardan biri ekanligini, Allohning mag'firatiga sazovor qiladigan ishlardan biri ekanligini ham Qur'oni Karimda targ'ib qiladi. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ دين الله تعالى مؤمن مسلمان بندلرگه الله خطاب قلب aytadiki, Robbingizdan bo'ladigan mag'firatga shoshiling, oshiqing. Kengligi osmon va yerlar bilan barobar bo'lgan jannatga shoshiling. Ana shu jannat va mag'firat taqvodorlarga tayyorlab qo'yilgan. U taqvodorlar shunday kishilar kim? Yengillik va og'irlik paytida ham mollaridan ko'pchilikka nafaqa qiladi. Xayr ehson qiladi. Va g'azablari chiqqan paytida g'azablarini yutadi. Va odamlarni afv qiladilar. Alloh muhsinlarni yaxshi ko'radi. Demak, ana shu ishlarni qilish og'ir yengil paytda muhtoj kishilarga xayr ehson qilish g'azabi chiqqan paytda g'azabini yutish, odamlarni avf qilish, muhsin insonlarni, taqvodor insonlarni sifati ekan. Mo'min musulmon banda gunohlarim mag'firat bo'lsin desa, kengligi osmonlar u yerga teng bo'lgan jannatga sohib bo'layin desa, mana shu ishlarni qilish kerak ekan. Ana demak, yengil va og'ir paytda mol-u dunyo sarflab xayrli ehson qilish, achchig'ini yutish bilan birga odamlarni afv qilish sifati ham ana shunday buyuk maqomga bandalarni erishtirar ekan. Ushbu oyatga amal qilgan ulug'larimizdan ba'zilarini o'tgan suhbatlarimizda aytib ham o'tdik. Maymun ibn Mehron rahmatullohi alayhi bu oyatga bitta u kishi amal qilganlari yo'q. Boshqa ulug'larimiz ham amal qilganliklari to'g'risida rivoyatlar bor. Jumladan Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning sulolasidan Rasulullohning oli baytlaridan bo'lmuş Imom Ali Zaynul Abidinni ham mana shu boradagi rivoyatlari keladilar. U kishini qo'llariga suv quymoqchi bo'lgan joriya qo'lidan demak suv idishini tushirib
o'zotni boshlarini yorilishiga sabab bo'lganda, boshlari yorilib qonlari oqib turganda haligi cho'ri qiz shu oyatni o'qigan. Valikazminal g'oyiz deganda imom bo'ldi, men achchig'imni yutdim deganlar. Valafina aninnas deganda, ya'ni odamlardan afv qiladilar bu taqvodorlar degan ma'noni aytganda, men seni afv qildim deganlar. Vallohu yuhibbul muhsinin, Alloh ehson qiluvchilarni yaxshi ko'radi deb cho'ri qiz o'qiganda oyatni oxirini imom bor ketaversan, ozodsan deganlar. Ya'ni o'zlarini boshini yorgan, beodoblik qilgan, beparvolik qilgan, noshudlik qilgan bir cho'rini mana shu oyatni hurmatidan, demak g'azablarini yutib, afv qilib, jazolamaslik bilan tiyilib qolmasdan bir yo'li ozod qilib, qullikdan hurlikka chiqarib qo'yganlar. Mana shunga o'xshagan ishlarni, demak, musulmon ummatidan qiluvchilar doimo bo'lgan, alhamdulillah hozir ham bor. Biz ham ana shularni sirasiga qo'shilish harakatida bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda marhamat qilib aytadiki, va jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Faman afa va asfaha fa ajruhu ala Alloh, innalloha la yuhibbu zolimin. Bir yomonlikni jazosi o'shinga o'xshagan yomonlik. Qoida shu. Bir shaxsga ikkinchi shaxs yomonlik qildi. Yomonlik sobit bo'ldi. Endi yomonlik ko'rgan odamning haqqi unga o'ziga yetkizgan yomonlikcha yomonlik qilish bor. Bu uni shar'iy haqqi. Mani qo'limni urib sindirdi. Men bundan o'ch olishni talab qilaman desa, uni ham urib qo'li sindiriladi mahkama tomonidan. Nima yomonlik qilsa, o'sha yomonligini xuddi o'zicha yomonlik unga ham qilishga har bir mu'minning haqqi bor. Ana shu ishni qilgan odamni birov malomat qila olmaydi, haqqini oldi, barakalla deydi. Zolimni zulmiga yarasha jazosini berdi. Haqqi edi, oldi, barakalla. Lekin Alloh aytadi shu, lekin kim afv qilsa, kechib yuborsa, savobini Allohning o'zidan oladi. Ana bu yoqda targ'ib, bu yoqda. Bu haq. Lekin musulmonlar o'ziga yomonlik qilgan odamga yomonlik qilishni ravo ko'rishlari, demak, o'zlarini ishi-yu, lekin ajr olaman desa, Allohdan savob olaman desa kechib yuborsin. O'tkizib yuborsin, ko'nglida xig'irlik qo'ymasin. İnşallah onun ajri savobi Allohning huzurida. Targ'ib bunga bo'ladi. Demak, uchimni olaman deb mahkam tirishib olishga ham targ'ib yo'q. Bu haq sifatida sabit narsa. Lekin kech yuborish, o'tkazib yuborish, uni afv qilish, demak, targ'ib qilinadi oyat karimaning o'zida. O'zida. Ana bu, demak, sifatlar siz bilan bizda doimiy ravishda bo'lishi lozim sifatlardan hisoblanadi. Shuningdek, oila a'zolari o'rtasida ham bir-birlarini kechirish, afv qilishni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda zikr qilib qo'ygan. Inna min azvajikum va avladukum aduvvan lakum fahdaruhum. Va in ta'fu va tasfahu va taghfiru fa inna Alloha ghafurur rahim. Albatta juftu halollaringizdan bolalaringizdan ba'zilari sizga dushman bo'lishi mumkin. Hazir bo'linglar. Ammo afv qilsalaringiz, kechib yuborsalaringiz, mag'firat qilsalaringiz bu yaxshi, chunki Alloh taolo o'zi g'afurur rahim zot. Oilada shunaqa holatlar bo'lib qoladi. Oilada jubti halollarni, er xotinlarni yoki ularning farzandlarini hammasi ham yaxshi emas. Ba'zi vaqtida ota-onaga zarar keltirib, ularni demak, xafa qilib, ularni ba'zi bir yaxshi ishlardan to'sib, ibodatlardan to'sib qoladigan bolalar ham bo'ladi. Jubti halollar ham bo'ladi.
ana shularni Alloh taolo dushman deyapti. Haligi katta ma'nodagi dushman emas. Ya'ni yaxshilikni ko'p qilishdan chalg'itib qoladigan holat. Erlar ham bo'lishi mumkin bular, ayollar ham bo'lishi mumkin. Ana shunday, demak, o'zini ahlidan, eridan yoki ayolidan yoki bolalaridan shunday hol sodir bo'lsa, endi ularni urib to'xmalamang. Jazolashga o'tmangda, afv qilib qo'ying. Kechirib yuboring. Mag'firat qiling. Alloh o'zi mag'firat qiluvchi zot, sizni ham qiladi. Ana, demak, oila doirasida ham o'zaro bag'ri kenglik, afv, xayr baraka o'sha gunohlardan o'tib olish bo'lar ekan. Gohida o'sha gunohi uchun jazolashdan ko'ra gunohini kechirib yuborish haligi gunoh qilgan odamga og'ir botadi. Qattiq ta'sir qiladi. Bir yo'li keyin tavba qilib, ikkinchi qilmaslikka o'tib qoladi. Hadam uni niqta ursa, uraversa, soka ursa, ursang etiq qotadi, soksang betiq qotadi deb bo'lib, qaysarligi tutib, boshqa tarafga o'tib ketish xavfi ham bor. Ana shuning uchun jazolashni o'rniga oldin afvni ishga solishga mana oyat karima nima qilyapti? Tavsiya qilyapti. Siz bilan biz mu'min musulmonlarni buyuryapti. Demak, afv qilish o'zaro munosabatda, oila doirasida, ba'zi bir demak kishilar bilan yomonlik kishilar bilan bo'lgan ma'nosida yana kengroq chiqib, g'ayri dinlarni afv qilishga ham Alloh subhanahu va taolo chorlaydi. Vadda kathirun min ahlil kitobi an yaruddukum ba'da imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ko'pgina ahli kitoblar sizlarni iymonga kelganlaringizdan keyin kofir bo'lishingizni xohlaydi. Harakatini qiladi. Ular qilgan bo'lsa ham sizlar kechiringlar. Afv qilinglar. Allohning amri kelguncha sabr qilinglar. Alloh har bir narsaga qodirdir. Bugun ular sizlarga yomonlik qilib turibdi, lekin ertaga hollari boshqaga aylanib, sizlarga yaxshilik qilib qilishga ham mumkin. Allohning qudrati bunga yetadi. Yoki sizlar afv qilsalaringiz, o'zlaringizni oliy maqomda tutsalaringiz, ularni pastkashligiga pastkashlik bilan javob bermasdan, yuqori saviyada tursalaringiz, ehtimol ular o'zlari uyalib iymonga kelib qolar. Allohning amri o'ziga bog'liq. Alloh har bir narsaga qodir, ana shunday qilish ham mumkin. Shunday holatlar bo'lgan. Misol uchun salibchilar 8 marta islom olamiga salib yurishlari qilishgan. Qayerga borsa qon oqqan. Tarixchilar o'zlari aytadiki, salib urushlarida O'rta Yer dengizining moviy suvlari qirmiziga aylandi musulmonlarning qoni bilan deydi. Quddus sharifga bostirishib kelgan. Qirg'in barot qilishgan. Ana shunda mo'min musulmonlar Salohiddin Ayyubiy rahmatullohi alayhining boshchiligida qayta tayyorgarlik ko'rishib, o'zlarini dashkarlarini tuzishib, bosqinchilarga qarshi kurashni yo'lga qo'yishgan. Shunda Salohiddin Ayyubiy ana shu bosqinchilarni o'zlariga yaxshiliklar qilgan. Yaradorlarini borib davolagan. Qiyin joylarda yordamlarini bergan. O'zi urush bo'lyapti. Lekin afv qiladi. Bag'ri keng. O'shilarga insoniy, ya'ni islom ruxsat bergan insoniy yordamlarni ko'rsatadi. O'zining dushmani bostirib kelgan bosqinchi. Ana shunday paytda ana shularning ko'pi musulmonga kirib ketgan, islom bo'lib ketgan, musulmon bo'lishgan, islomni qabul qilishgan. Bunaqa holatlar nihoyatda ko'p. Mana shu oyati karimaga amal qilingan va shu oyatni barakotidan mu'min musulmonlar katta bir xayr, yaxshiliklarga erishgan. Ana afv qilish, kechirimli bo'lish, bag'ri keng bo'lish, u o'ziga yomon qilinlik qilgan shaxsga nisbatan bo'ladimi? Oila a'zolariga nisbatan bo'ladimi? Oddiy holatlarda bo'ladimi?
yoki g'ayri dinlar tarafidan bo'ladimi? Hammasi faqat yaxshilik va yaxshilik. Allohning jannatiga, Allohning mag'firatiga, Allohning mukofotlariga sazovor qiladigan buyuk bir ish ekan. Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislariga ham nazar soladigan bo'lsak, mana shu afu qilish juda ulug' ish ekanligi keng bayon qilinadi. Uzoti va barakat aytadilar: "Yunadi munadin yawmal qiyamati, man kana lahu ajrun ala Allohi azza va jalla falyaqum va yaqumul afun anin nas." Qiyomat qoyim. Hamma nihoyatda hayajonlik, qo'rqinch bilan to'lgan bir paytda mahshargohda hamma o'tiribdi. Dahshat. Shunda bir jarchi jar chaqirar ekan. Kimda Alloh zimmasida ajri bo'ladigan bo'lsa, kimning Allohning zimmasida ajri bo'ladigan bo'lsa, o'rnidan tursin deydi ekan. Shunda odamlarni afv qilganlar turishar ekan. Ana Allohning mag'firatiga va kengligiga osmonlar u yerga barobar bo'lgan jannatga kirish uchun turishar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, ma zadallohu abdan bi'afwin illa izzan. Afu uchun Alloh taolo bandaga izzatdan boshqa narsani ziyorat qilmaydi. Qaysi bir banda afulik bo'lsa, kechirimlik bo'lsa, bag'ri keng bo'lsa, odamlardan qilgan yomonliklarni o'tkazib yuboradigan bo'lsa, Alloh taolo uni aziz qilib qo'yar ekan. Izzatini yuqori qilib qo'yadi, deydilar. Ana afu qanchalik ulug' narsa, qanchalik buyuk narsa. Har birimiz bu bilan, demak, o'zimizni sifatlanish uchun harakat qilishimiz lozim bo'lgan narsalardan hisoblanadi. Oysha onamiz Rasul akram alayhisolatu vasallamdan so'rabdilar: "Allohning rasuli, men Laylatul Qodrni aniq bilib qoldim. Bu kecha Laylatul Qadr bo'lar ekan. Nima deyman?" dedilar. O'zimizga ma'lum Laylatul Qadrdagi duo qabul, to'xtabsiz. O'shunda endi eng yaxshi duoni ayting, men qilayin, o'shunda demoqchilar. Shunda Rasululloh aytdilarki, aytgin: "Allohumma innaka al-afuvul karim, tuhibbul afwa fa'fu anni." Laylatul Qadr bo'ladigan bo'lsa, duoing qabul bo'lgani aniqmi Laylatul Qadr kechasida? Bo'lmasa, Allohum, sen afu qiluvchi karim zotsan. Afuni yaxshi ko'rasan. Meni afu qilgin deb so'ragin deb o'rgatdilar. Demak, biz duolarimizda doim mana shu afuni so'rab turishimiz kerak. Afuni so'rab turishimiz kerak. Bu bizga ana shunday sifatga ega bo'lish va u sifatda ortidan keladigan katta mukofotlarga sazovor bo'lish yo'lini ochadi. Rasul akram alayhisolatu vasallam marhamat qiladilarki, Ka'bayi muazzamaning ruknul yamaniysida, innal ruknan yamaniya wukida bihi 70 malakan. Man qala Allohumma inni as'aluka al-afwa wal 'afiyata fid-din wad-dunya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قالوا آمين. كعبة معظمة ركن اليماني دیگر برچه‌ای بار. ایلانی کجند؟ حجر الاسود برچه‌ای دان آدنگی برچه‌ای. از گنا جرتب تاشنی چکارش پیگان. اشون آدم‌لر استلام خلیشده. آن اشی ركن ده رسول اکرم علیه الصلاه و السلام نه حدیث داره باید 70 ta farishta tayyor turar ekan. Turishar ekan. Ularning vazifasi nima? Vazifasi o'sha yerda turib, kimki Allohumma as'aluka al-afwa wal-afiyata desa. Allohumma sendan afuvni so'rayman. Afiyatni so'rayman. Bu dunyoyu oxiratda. Robbana atina fid-dunyoni hammamiz bilamiz. Shuni aytsa, haligi 70 ta farish amin amin deydi ekan farishtalar. Haligi odamning duosini qabul bo'lishi uchun. Shuning uchun tavofda o'sha rukunga kelganda bilgan odamlar hammasi shu duoni o'qishadi. Chunki hadis turibdi-da. Rasulullohning hadislari buyurib qo'ygan. Ana Alloh nasib qilib kim borib umradami, hajdami Baytullohni tavof qiladigan bo'lsa,
o'sha rukunga yetganda Hajarul Asvadga kelguncha shu duoni o'qisin. اللهم أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برسن كي أشي برشايدة يتمشت فرشتة بو دعاسك آمين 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 ديشت ترد بو دقان دعا قبول بولد دقان فيغنبرمز عليه الصلاة والسلام كوبكنا حدث دارد شو معنى ده دمك عفونا ولغلنجان dunyodagi eng afvuni o'ziga mujassam qilgan banda ham Rasuli Akram alayhissalotu vasallamning o'zlari bo'lganlar. U kishining hayotlarida inson zoti, odam bolasi qilishi mumkin bo'lgan afvuni eng go'zal namunalari namoyon bo'lgan. Rasuli Akram alayhissalotu vasallam Xaybarga sahobalar bilan borganlarida bir yahudi ayol odamlardan so'radi. Bu nabi qo'y go'shtini qayerini yaxshi ko'radi deyishdi, qo'l tarafini deb bilganlar aytishdi. Ayol qo'y so'yib, go'shtini pishirib, o'sha qo'l tarafini alohida qilib, zahar solib olib keldi. Rasul akram alayhisolatu vasallamga sahobalar bilan birga o'tirganlarida tutdi va o'zi ketdi. Rasul akram alayhissalotu vasallam olib haligindan og'izlariga solib bir chaynaganda Jibroil alayhissalom kelib gap nimadaligini aytdilar. Darhol haligi go'shtni tupladilarda ayolni olib kelinglar dedilar. Ayol shoshib keldi. Nimaga bunday qilding? Deganida men seni maqsi bo'ldim. Agar haq payg'ambar bo'lsa bilib qoladi. Payg'ambar bo'lmasdan odamlarni aldab yurgan bo'lsa bundan qutulamiz dedim dedi. Rasululloh bor ketaver dedilar. O'zlarini zaharlab qo'ygan, sahobalarni zaharlagan, sahobalardan vafot etganlar ham bor o'shunda. Bor ketaver dedilar. O'zlariga ham o'sha narsa keyin ham ta'sir qilib turgan doim. Yahudiylardan bittasi u kishini sehrladi. Mashhur ansho muavuzatayn qulog'iz berob bilan falaq qulog'iz berob bilan nas tushgandagi mashhur voqea. O'sha odamni ham shosha olib kelgan. Nima qilsa turibdi, lekin ketaversin, afv qildim, kechirdim. Rasul akram bir kuni kishilarga mol taqsimladilar. Taqsimdan bo'lganlaridan keyin Zulhuvaysira degan bir qo'pol badbaxt odam kelib, Rasulullohni sudrab yoqalaridan tortdi. Allohdan qo'rq dedi. Adolat qilmading hozir mol taqsimlashda. Qattiq qo'pollik qildi. Allohning rasuli aytdiki, "Shorim qursin, men adolat qilmasam kim qiladi? Alloh adolat qilmasa kim qiladi adolatni?" Haligi qarab turib, orqasiga qarab ketdi. Shunda sahobalar aytdiki, "Allohning rasuli, izn bering. Buni bo'yniga qilich uraylik." Deyishgan edi. Yo'q, qo'yinglar. Hali qarab turasizlar. Buni zotidan keyinchalik Qur'on o'qiganini oldida siz Qur'oningizni hech narsaga arzimaydigan. Namoz o'qiganda namozingizni hech narsaga arzitmaydigan. Lekin dindan kamon o'qib tez chiqqandek chiqadigan, undoq bo'ladigan, bundoq bo'ladigan deb hozirgi buzg'unchi toifalarning sifati bor gaplarni gapirdilar. Lekin o'shini ham baribir kechirdilar. Afv qildilar. Bunga o'xshagan Rasulullohning afv qilgan holatlari nihoyatda ko'p. U kishi hammamizga go'zal o'rnak. Ana shu e'tibordan siz bilan biz afv tushunchasini yaxshi bilishimiz. Bu narsa sizni, bizni doimiy sifatlarimizdan bir sifat bo'lishligi, Allohning buyuk bir sifatidan biz ham nasibador bo'lishimiz kerakligini unutmasligimiz. Bu sifat bu dunyoyu oxiratni obro'si ekanligi,
dunyoda odamlarga mahbub qilishi, oxiratda jannatga kirishga sabab bo'lishi, jannatning oliy maqomlariga sohib bo'lishga sabab bo'lishini doim esimizda tutishimiz kerak. Shuning uchun afv to'g'risidagi oyatlarni qayta-qayta o'qib o'rganishimiz, sharhi tafsirlarini o'zlashtirishimiz, payg'ambar alayhisolatu vasallamning bu boradagi hadislarini ham qayta-qayta o'rganib turishimiz, u kishini afv qilgan holatlaridagi hodisalar, qissalar va u kishidan keyingi avlodlar, sahobalar, tobiinlar, tabi'a tobiinlarning hayotida bo'lgan shunga o'xshagan ibratli qissalarni o'rganib, bir-birimizga aytib, mana shu sifatni doimiy ravishda yuqori saviyada ushlab turish harakatida bo'lishimiz kerak. Hech shak va shubha yo'qki, dunyodagi eng ulug' axloq egasi Rasul akram alayhissalotu vassalomning o'zlaridir.